Assalomu alaykum do'stlar. Assalomu alaykum. Mana kechagi besplatni rozigrishimizda yutgan biletlarimizda hammasini nomerlarini ko'ringlar. Kimki nima qilgan bo'lsa, albatta SMS yoki nima tashlab qo'yasizlar. Mana ketdik bo'lmasam, bir voshdan tekshirib chiqamiz. Kim yutgan bo'lsa, marhamat. Ana shu albatta 2 kun ichida shoshilmasalaring 2 kun ichida o'tkazdirib beramiz do'stlar. Mana kecha televizor yutgan kishi ham bugun telefon qildi albatta. Mana yana bir martadan tekshiramiz do'stlar, albatta yana bir marta boshidan tekshiramiz do'stlar. Kimki ko'rmay qolgan bo'lsa albatta ko'ringlar, mana shu nomerlarga bilet prizlar chiqqan. Marhamat, mana telefon qilib karta nomeringizni tashlasangiz, pulingizni o'tkazdirib beramiz do'stlar. Hammangizga omad tilaymiz. Bundan buyog'i ikkinchi turimizga ham ishtirok etishingiz mumkin do'stlar. Ikkinchi turimizda ham xuddi shunday bo'ladi.